Ko'p odam so'raydi tahoratda, tahoratim ketdimi, ketmadimi, ishtibohli bo'lib qoladi. To'g'rimi? Vasvasa. Mana shuning bitta mezoni bor. Hammamizga kerak, ko'p odamga kerak. Payg'ambar alayhisolatu vassalom aytganlar: kim tahorati singan haqida shubhaga tushsa, qarasin. Ovozini eshitgan bo'lmasa yoinki hidini tuymasa jilmasin deganlar. Qoida shuki, siz agar namozga harakat qilgan paytingizdan boshqa vaqt ham qoningiz g'uldirab, yel kelib tursa, sizda haqiqatda kasallik bor. Lekin mehmonda yuribsiz, ko'chada yuribsiz, tinch yuribsiz. Birdan tahorat boshlab namozga kirishsiz, qoningiz g'uldirashni boshlab tahorat ketganga o'xshayapti. Bu vasvasa bo'ladi. Chunki qorningiz, ichangiz u siz tahoratingiz bilan ishi yo'q uni. U ishlayveradi o'zi. U siz faqat tasavvuringizda bo'ladi xolos. Tahorat ketganga o'xshayveradi. Mana bundoq vasvasa bo'lgan odam nima qiladi? Avvalo hadisda aytgandek, hidini yoinki yelning hidini